bismillahi rohmanir rohiym alhamdulillahi robbill alamin vassalotu vassalom ala ala assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh nafs tarbiyasi darslarimizdan navbatdagisi mana birodarlar har bitta qilgan ishi siz bilan bizga ibrat bo'lgan namuna bo'lgan aytgan so'zlari shariat bo'lgan muhammad mustafa sollallohu alayhi vassallam u zotni hayotini o'qib o'rganib u zotni hayotidan o'zimizga andoza olishligimiz kerak payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam u zotga vahiy kelganidan keyin mana siyrat dastlardi o'qiganmiz o'n uch yil mobaynida makkada turdilar so'ngra robbisi tomonidan buyruq bo'lganidan keyin madina manavariga hijrat qilib o'tdilar mana shu ikkita bosqich makka davri va madina davri makka davrida bandalarga ollohni tanitishlik birinchi o'rinda bo'ldi ya'ni makka bosqichi bandalarga ollohni tanitish bosqichi desak adashmagan bo'lamiz madina bosqichi esa bandalarga ollohning buyruqlarini tanitish bosqichi bo'ldi demak o'n uch yil makkada odamlar avval ollohni tanishdi buyruqlar shariat hukmlari olloh tomonidan madinaga borgandan keyin bo'ldi qaysi da'vat mana shu tartibda bo'lmasa ekan birodarlar u muvaffaqiyatli da'vat bo'lmaydi odamlarga ollohni o'zini tanitmasdan turib buyruqlarni tanitib qo'ysak bu uslub xato birodarlar bu uslub bilan tarbiyalangan odam shariatni hukmlarni bajarishlikda hiylalarga berilib qoladi bu odam ollohni halol haromi farzi vojibi shariy hukmlardan xabardor bo'ldi shariatning hukmlaridan xabardor bo'ldi ammo shu shariatni hukm qilgan unga shuga amal qilasan deb buyurgan robbisini tanimadi amrni tanidi ammo hali mana shu amirni buyurgan robbisi subhanahu va taoloni tanimadi ollohni tanimasdan shariatni hukmlarni bajarayotgan odam mana shunday bir hiylalarga kirib qolishlik ehtimoli bo'ladi endi kim shariy ishlarda hiyla qilayotgan bo'lsa bu shu odamni ollohdan uzoqligiga dalolat qiladi masalan masalan bir kishi molini zakotini berish kerak hisoblovdi undan chiqishi kerak bo'lgan zakot yigirma gramm tilla bo'ldi deylik endi shu odam hiyla qilsa qanaqa qiladi bir nonni oladi xamirni ichiga shu yigirma gramm tillasini solib duxovkaga solib pishiradi non pishdi <laughs> işte. endi non bor ichida yigirma gramm tillasi bilan keyin ana shu bir faqir odamni oldiga olborib turib haligi odamga mana i mendan sizga oling deydi haligi kambag'al odam nonni oladi qo'liga oldi non bunga o'tdi demak ichidagi tilla ham uni qo'liga o'tdi keyin shu yerdan jildirmasdan turibla aytadi boyagi zakot beradigan hiyla qilayotgan odam keling shu nonni menga bir tilloga soting deydi kambag'al nima qiladi ha u bir tilloga qancha non beradi bunaqa nondan xo'p deb rozi bo'lib beradi bir tillani beradida ichida yigirma gramm tillasi bor bo'lgan nonni qaytarib oladi mana zakotni bunday hiyla bilan chiqarayotgan odam zakot berish kerakligini bildi zimmasidagi farzligini bildi hukmni tanidi ammo robbisini tanimadi shuning uchun birodarlar buyruqni o'rgatishdan avval odamlarga shu buyruqning buyuruvchisini tanitishimiz kerak bo'ladi amr va qaytariqlardan avval ularga mana shu buyruqlarni va qaytariqlarni yuborgan olloh subhanahu va taoloni tanitishimiz kerak bo'ladi endi ikkalasini teng o'rganishni ham zarari yo'q hukmni ham o'qisin ollohni ham tanisin teng olib ketsin ikkalasini bilgan ilmiga amal qilish uchun kishi avval robbisini o'zini tanishi kerak ekan aks holda bilgan ilmiga amal qilmaydi bilgan ilmi amal qilmaganidan keyin unga foyda emas aksincha zarar qilib qoladi buyruqlar haqidagi ilm maxluqotlar haqidagi ilm hamda asosi ollohga toat bo'lgan ollohning o'zi haqidagi bilim payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam marhamat qildilar kim bilgan ilmiga amal qilsa ya'ni bilganiga amal qilsa olloh aza vajallo bu bandani bilmagan narsalari haqidagi ilmni unga ato qilib qo'yadi kim bilganiga amal qilsa ya'ni bilgan ilmiga amal qilsa shariatni to'liq tadbiq qilsa bilmagan narsalari haqidagi ilmni olloh unga ato qiladi agar sen ollohdan taqvo qilsang uni amrini qoim qilsang buyruq va qaytariqlar ustida tursang shunda biz senga aytmoqchi bo'layotgan ilm keladi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar man nafsahu robbahu kim o'zini tanisa robbisini taniydi robbisini tanishlik uchun inson o'zini kimligini tanib olishligi kerak olloh azi vaalla qur'oni karimda marhamat qildi astadubillah Dalla fil -dunya, suna ey muhammad alayhissalom ayting sizlarga qilgan ish amallaridan eng ko'p katta ziyon qilguvchi kimsalarni xabarini beraylikmi ular kofir bo'lganligi uchun qilgan sa'y harakatlari hayotda dunyoda yo'q bo'lib ketdiyu ammo ular o'zlarining nodonligi sababli o'zlarini chiroyli yaxshi amal qilayotgan kishilar deb hisoblaydigan kimsalardir demak inson kofir bo'lar ekan ollohni tanimas ekan qilayotgan ishlarini chiroyli deb o'ylayveradi birodarlar bu yer yuzida turishimizning bitta sababi bor bu olloh taoloni tanish bu olloh taologa qulchilik qilishlik men jinlarni ham insonlarni ham faqat menga ibodat qilishlari uchun yaratdim dedi robbimiz va taolo yer yuzida turishimizning asosiy sabablardan bittasi bilim ana shu bilim Alloh xohlaganidek bilim bo'lsa bu bilim amalga aylanadi agar amal to'g'ri bo'lsa inson ikki dunyoda ham saodat topadi imom g'azzoliy Allohni tanishni 3 turli bo'ladi deb aytdi Allohning o'zini tanigan inson Allohning buyruqlarini tanigan inson Allohning mahluqotlarini tanigan inson Allohning mahluqotlari haqidagi ilm Allohning buyruqlari haqidagi ilm bu ikkala ilmni o'rganishlik uslubi bir xil kitob kerak domla kerak muzokara kerak takrorlash kerak yodlash kerak imtihon qilish kerak bu mehnatning samarasi insonning kallasida insonning miyasida qoladi ammo alloh taoloning o'zini tanishlik uchun inson nima qilishligi kerak mana bu biz aytgan ikkita ilmni uslubi kifoya qilmaydi imom g'azzoliy aytdi jahid tushahid harakat qil ko'rasan ya'ni mehnat qilasan joningni qiynaysan nafsing xohlayotgan ishlardan qaytarasan nafsingni harakat qilasan shunda ko'rasan Alloh subhanahu va taolo siz bilan bizni o'zining maxluqotlarini ham taniydigan o'zining buyruqlarini ham taniydigan va ta alloh taoloning o'zini ham taniydigan bandalar qatorida so'raymiz. Aqulu qawli hada va li va lakum. assalomu alaykum va rahmatullohi ta va barakatu